Assalomu alaykum, xaridorlar. Vitamin E yuz yuvadigan пенка mizga bizda aksiya ketyapti Lakoriyada, ya'ni 1ga 1 aksiyamiz hisoblanadi bu. Vitamin E yuz yuvadigan пенка hamma yuz uchun tushadi. Yuzingizni tozalab beradi. Tarkibidagi vitamin E yuzingizni oqartiradi. Qarishini oldini oladi. Ikki mahal universal darajada sizni teringizni tozalab beradi. Agar siz vitamin E mahsulotini xarid qilsangiz, пенка ni sizga depilyatsiya tekinga sovg'aga beriladi. Bu depilyatsiyamiz qo'ltiq, intim zonadagi ortiqcha tuklarni tozalash uchun kerak bo'ladi. Suriladi quruq teriga 7, 8, uzog'i 10 daqiqa turiladi va yumshoq narsa bilan artib tashlanib, yuvib tashlanadi. Hech qanaqangi zarari yo'q, qoraytirmaydi. Наоборот, tarkibida allataini bo'lganligi uchun o'sha qo'ltiq, intim zonadagi qorayishlarniyam oqartirib beradi. 1ga 1 aksiyamiz soni kam, qizlar. Ulgurib boringlar, ofisda kam qolgan. Vitamin E xarid qiling va depilyatsiya sovg'aga oling.